Mana veloskuterlar bor. Bularga hozir pravasi olmasa kerak. Mana velosipedlar. Xo'sh, германский lar bular. Bu mana qizlarga дамский velosipedchalar. Ya'ni to'y bolalarga, buyog'i to'y bolalarga. Buyog'i ham mana. Mana коляска ham bor, salofan o'rab qo'ygan, chang bo'lmasin deb. Velosipedchalar. Mana uch balon kichkina. Mana shunaqangi yana velosipedchasi BMXlar. Bunaqangi, bunaqangi orqasiga ukasini mindirib yuradigan velosipedlar 20 ligi, bu 16 ligi, плюс сакарийский velosiped. Mana bu uchalari ahli kolxoz fermer degan velosiped bu. Orqasiga tez piyozini solib ketaveradi, покрышка lar. Mana bunaqangi zontigi bor. Buni ustiga hozir boshqa yana qo'shimchalar tashlab qo'yilgani. Masalan, ochsa, shunaqangi. Bu mototsikllarga ham, skuterlarga ham yonida ham nimasi bor, замок i bor u. Yonida oynaklari ham qotadi. Yoni ham bekilib qoladi mana yergacha. Mana bu yergacha bekiladi. Mana qo'llariga ham shamol urmaydi. Shunaqangi to'siq o'zi ham bor. Коляска lar. Keyin bu akkumulyatorlarimiz bor. Skuterlarga, velosipedga. Buni motorlarga, akkumulyatorlarga kattalari ham bor. Mana коробка da ochilmagan. Turlari bor akkumulyatorlarda. Keyin mana bu kamera, pamir, запчасть, запчасть lar, bu yerda боковой lar. Xo'sh, tepada сетка lar turlari. Deganlar shunday narsalar. Aloqa qilsalaring, nima narsa qanaqa размер da deyilsa. Keyin mana oliy motor tomi ham bor. U tepada tom turibdi mana. Mana. Mana shu tom tepasi, mana bu oynaga bu bir-biriga qo'shiladi. Motorni qo'ysa, ol aynak tom bo'ladi. Shunday. Murojaat uchun 94lik 395 90 44, 97 95lik 005 47 87.